Hech ko'rinma, Muslima. Ijtimoiy tarmoqqa soyangni ham joylama. Sen hamma ko'ra oladigan arzon narsa emassan. Berkin, fitnalardan berkin. Yerga borganing, nega yig'laganing, nega kulganing, barini sir tut. Insonlar seni shunchaki kuzatiladigan buyumga aylantirib qo'yishlaridan saqlan. Sirli sandiqcha bo'l. Qulfi buzilgan eshik emas. O'sha ijtimoiy tarmoq malikalari nima yeb, nima kiyganini sahifasiga joylasa, sen ham shunday qilishing kerakmi? Axir ular e'tibor xohlashadi. Sen esa solihasan. Shundoq ham har lahza Robbingning e'tiboridasan. Sukuting ham ibrat bo'ladigan ummatning onasisan. Seni hammadan qizg'onadigan mo'minning rafiqasisan. Iltimos, o'zingni berkit. Hech ko'rinma, Muslima. Ijtimoiy tarmoqqa soyangni ham joylama. Sen hamma ko'ra oladigan arzon narsa emassan. Berkin, fitnalardan berkin. Yerga borganing, nega yig'laganing, nega kulganing, barini sir tut. Insonlar seni shunchaki kuzatiladigan buyumga aylantirib qo'yishlaridan saqlan. Sirli sandiqcha bo'l. Qulfi buzilgan eshik emas. O'sha ijtimoiy tarmoq malikalari nima yeb, nima kiyganini sahifasiga joylasa, sen ham shunday qilishing kerakmi? Axir ular e'tibor xohlashadi. Sen esa solihasan. Shundoq ham har lahza Robbingning e'tiboridasan. Sukuting ham ibrat bo'ladigan ummatning onasisan. Seni hammadan qizg'onadigan mo'minning rafiqasisan. Iltimos, o'zingni berkit.